حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا. برادرimiz so'ramoqda. Shayx, men Hanafiy mazhabi keng tarqalgan jamiyatda istiqomat qilaman. Ammo men Hanafiy mazhabidan xabardor emasman. Shunchaki ota-onam menga Hanafiy ekanligimni aytishdi. Biroq bu mazhabni o'rganishim uchun menda hech qanday kerakli manba yo'q. Nima qilmog'im durust? Fiqhiy masalalarda men shunchaki o'zim ishongan biror bir shayxga ergashib qo'ysam kifoya qiladimi? Yoki men o'z mazhabimni qattiq ushlab olishim kerakmi? Ushbu mazhab borasida berilgan savol juda chuqur va dolzarbdir. Allohning izni bilan biror kun mazhablar tarixiga oid alohida ma'ruza qilamiz. Lekin bugun qisqa qilib aytadigan bo'lsak, mazhab bu Alloh subhanahu va taoloning shariatiga to'g'ri amal qilishga uringan kishilarning yo'lidir. Bu kishilar barchamizga yaxshi tanish bo'lgan ulug' olimlarimiz Imom Abu Hanifa, Imom Shofiy, Imom Malik, Imom Ahmad ibn Hanbal va boshqa ko'plab imomlardir. Bu to'rtasidan tashqari yana ko'plab boshqa mazhablar ham bo'lgan. Hatto 40 dan ortiq mazhablar bo'lgan davrlar ham o'tgan. Bu ulug' olimlar shariat qoidalarini sistematik ravishda tartibga solishga urinishgan. Ammo vaqt o'tishi bilan ba'zi mazhablar unutilgan, ba'zilarini ergashuvchilari qolmagan. Barchamizga ma'lumki, hozirgi kunda 4 mashhur fiqhiy mazhablar mavjud. Oxirgi paytlarda mazhablarni inkor qilib, to'g'ridan-to'g'ri Qur'on va sunnatga murojaat qilish kerak deyuvchilar chiqishmoqda. Ha, haqiqatan ham biz Qur'on va sunnatga murojaat qilishimiz kerak. Gap shundaki, aslida mazhablarning o'zi bu Qur'on va sunnatdan to'g'ri hukm olishga urinishdan kelib chiqqan. Hech kim mazhablar Qur'on va sunnat asosiga qurilmagan deya olmaydi. Agar odamlar biz mazhabga ergashmaymiz, aksincha to'g'ridan to'g'ri Qur'on va sunnatdan hukm olamiz deyishsa, nima bo'ladi? Aslida ular o'zlari bilmagan holda yana bir qo'shimcha mazhabni shakllantirayotgan bo'lishadi. Shuning uchun mening fikrim quyidagicha. Shuni tushunishimiz kerakki, siz biron bir shayxga berayotgan aksar savollaringizning javobini to'g'ridan to'g'ri hadis kitoblaridan topa olmaysiz. Shunchaki hadis kitobini ochib, u yerdan javobni tortib ololmaysiz. Mazhabning asosiy vazifasi nimada? Mazhablar ma'lum bir qonun qoidalar o'rnatadi. Arab tilida biz buni usul deb nomlaymiz. Bu qo'yilgan usullar diniy matnlar bilan qay yo'sinda ishlash kerakligini tushuntiradi. Ya'ni matnlar bir qarashda bir-biriga teskari bo'lib ko'rinsa, nima qilish kerak? U yoki bu matnlarni qanday sharhlashlik kerak? Mana mazhabning asl vazifasi. Siz shunchaki hadis kitoblarini ochib, u yerdan shar'iy hukm ololmaysiz. Hatto islomning asosi bo'lgan oddiy masalalarda ham qaysidir mazhab olimlarining fikri kerak bo'ladi. Sizga tahoratga oid oddiy misol keltiraman. Biz Qur'onda keltirilgan tartibda tahorat olishimiz kerakmi? Alloh taolo Moida surasida marhamat qiladi. Ey iymon keltirganlar, namozga turmoqchi bo'lsangiz, yuzlaringizni va qo'llaringizni chig'anoqlar ila yuvinglar, boshlaringizga masx tortinglar, oyoqlaringizni to'pqilar ila yuvinglar. Qur'onda mana shu 4 ta harakat zikr qilingan. Oddiy savol: agar siz yuqorida aytilgan tartibni bexosdan unutib, yuzingizdan so'ng qo'lingizni emas, balki oyog'ingizni yuvib qo'ysangiz, tahoratingiz durust bo'ladimi yoki yo'q? Bu masalaga javob topish uchun qaysi hadisga murojaat qilasiz? Yuqoridagi holat tahoratga futur yetkazadimi yoki yo'q? Siz bunday hadisni topa olmaysiz. Mazhablar orasida esa ikkitasi: biz Qur'onda keltirilgan tartibga rioya qilishimiz shart. Sababi Alloh Qur'onda shu tartibni zikr qildimi, demak biz ham shu tartibda tahorat olishimiz kerak deyishadi. Boshqa ikkita mazhab esa bu tartibga rioya qilish sunnat, ammo vojib emas deyishadi va buni quyidagicha tushuntirishadi. Masalan, mening onam o'g'lim ovqatni isitib, menga choy damlab kel dedi. Men avval choy damlab, so'ng ovqat isitsam nima bo'ladi? Qaysi birini birinchi qilishimdan qat'iy nazar, men onamni aytganini bajargan bo'laman. Xuddi shu kabi men ham Allohning buyrug'ini tahoratning tartibiga rioya qilmasam ham bajargan bo'laman. Mana shunda yordamga mazhablar keladi. Tahoratga oid boshqa bir oddiy misolni keltiraman. Alloh taolo ushbu 4 ta harakatni bajarishimizni buyurdi. Yuzimizni yuvishni, qo'llarimizni chag'anoqlar ila yuvishni, boshimizga masx tortishni va oyog'imizni yuvishni. Agar bu harakatlar orasini biroz uzilish bilan ado qilsangizchi, masalan, telefon jiringlab qoldi. Siz esa hali oyog'ingizni yuvmadingiz. Siz telefonda ma'lum vaqt gaplashganingizdan so'ng hammomga kirib nima qilasiz? To'xtagan joyingizdan davom ettirasizmi yoki tahoratni boshidan boshlaysizmi? Shu savolga oydinlik kiritadigan bitta bo'lsa ham hadis topa olasizmi? Siz unday hadisni topa olmaysiz. Shu vaqtda biz mazhabga murojaat qilamiz. Shu zaylda ko'p asrlardan beri ummat tizimlashtirilgan metodologiya bo'lmish mazhabga ergashib kelmoqda. Mazhablar bizning hayotimizni osonlashtiradi. Ammo mening fikri ojizimcha, biron bir mazhabni qattiq ushlab olib, uning chegaralaridan chiqmagan holda ergashish vojib emas. Sababi bu vojib deyish bu katta gap. Bu degani Alloh bizga u yoki bu mazhabga ergashishni buyuradi deganidir.
Demak, biron bir mazhabga ergashish vojib emas. Biroq mazhabga ergashish hayotimizni oson qiladi. Qolaversa, tarixiy tajribalardan ma'lumki, musulmonlar doimo mazhabga ergashib kelishgan. Endilikda mazhabni inkor qilayotgan va shu bilan Qur'on va sunnatga qaytmoqchi bo'lgan zamonaviy harakatlarga kelsak, yuqorida aytganimdek, ular hozirda mavjud 4 mazhab qatorida o'zlarining yana bir qo'shimcha mazhablarini shakllantirishmoqda. Demak, xulosa, fikri ojizimcha, qachonki gap mazhab haqida borar ekan, sizda 2 xil variant bor. Siz ularning xohlagan birini tanlashingiz mumkin. Birinchisi, o'z mazhabingizga ergashing. Bunda hech qanday muammo yo'q. Masalan, mening oldimga kelib, Abu Hanifa mazhabi asosida u yoki bu masalaga oydinlik kiritib bering deb so'rasangiz, inshaalloh men javob beraman. Ikkinchisi, bu masalani ahli ilm bo'lgan biror kishidan so'rab, hukm qaysi mazhabdan olinganini aniqlab o'tirmay, javob olishingiz ham mumkin. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Fas'alu ahlaz-zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasangiz, zikr ahlidan so'rang. Shuning uchun agar sizda biron savol tug'ilsa-yu, uning javobini bila olmasangiz, ahli zikr bo'lgan olim odamdan so'rang. Ma'lum vaqtdan so'ng sizda yana savol tug'ilsa, boshqa o'zingiz ishonch hosil qilgan shayxdan so'rashingiz mumkin. Bunda muammo yo'q. Hatto sizga bu Imom Abu Hanifaning fikri deb aytishsa ham, uni tekshirish imkoningiz yo'q. Siz shunchaki ahli ilm bo'lgan odamga ergashasiz. Yana oddiy misol keltiraman. Men shifokor emasman. Bu mening soham emas. Agar sog'lig'imda biror muammoga duch kelsam nima qilaman? Men shu ishning mutaxassisiga boraman. Uning bu sohada mutaxassis ekanligini qanday bilaman? Men uning qayerda o'qiganligi, xizmatlari borasida odamlardan u haqida so'rab surishtiraman. Shahodat nomasini, olgan unvonlarini ko'raman. Buni bilish qiyin emas. Yaxshi shifokorni tezda bilib olish mumkin. Shuning uchun men shifokor huzuriga boraman va doktor, menda falon muammo bor. Menga nima maslahat berasiz? Qachonki shifokor dori yozib bersa, bu narsalarni qayerdan oldingiz? Isbot dalilingiz bormi deyishga haqqim bormi? Men tibbiyot oliygohini tugatmaganman. Shuning uchun men bu kabi gaplarni ayta olmayman. Endi tasavvur qiling, men bundan-da tajribaliroq boshqa shifokorni topdim. Tabiiyki, men ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan ushbu shifokorga murojaat qilaman. Xuddi shu holat diniy masalalar bo'yicha ham shunday. Siz o'zingiz ishongan olimga savol berishingiz, maslahat so'rashingiz mumkin. Ammo fatvolar orasida nafsiga yoqqan eng osoni yergashish joiz emas. Bir misol keltirsam, men 10 xil shifokor ko'rigidan o'tdim. Ular yozib bergan dorilar orasida eng arzon, kuchsiz dorini sotib olamanmi? Kim shunday qiladi? Hech kim. Men uchun sog'lig'im va hayotim juda qadrli. Shuning uchun dori 10 dollarmi yoki 100 dollar turadimi, menga farqi yo'q. Men o'zimga foyda keltiradiganini sotib olaman. Qachonki gap islom haqida borar ekan, iymoningiz hayotingizdan-da muhim ekanini unutmang. Siz bir olimdan savolingizga javob olib, keyin boshqa tajribaliroq va ilmliroq shayxning javobini ham izlab ko'rishingiz mumkin. Bunda muammo yo'q. Ammo siz bir fatvo ketidan ikkinchisini izlab, nafsingizga yoqqan yengilini tanlash ilinjida bo'lmasligingiz kerak. Chunki diningizning qiymati juda yuqori. Siz o'zingizga qulayini va nafsingizga yoqqanini tanlash huquqingiz yo'q. Bu masalada jumhur ulamolari ittifoq qilishgan. 10 olimdan bitta masalani so'rab, so'ng ular orasidagi nafsiga yoqqanini tanlab olish noto'g'ri. Yo siz o'z mazhabingizni mahkam ushlang, bu yaxshi, to'g'ri. Yoki ma'lum vaziyat tug'ilganda, shu masalada o'zingiz ishongan ahli ilm shayxning javobini olishingiz mumkin. Bunda ham hech qanday muammo yo'q. Ikkalasi ham joiz. Alloh bilguvchiroqdir. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.